Xo'sh, mana hurmatli obunachilar, sog'liq sigirlar narxlarini tugatdik. Endi sizlarga tanalar narxlaridan chiqarib ketaveramiz. Like'ni bosamiz ayamasam. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsiz. Qanchada bo'lib qoldi ekan bu tanalar? 6.5 dan deb turibdi. 6.5 milliondan aytilyapti. Savdosi qancha bo'ldi aka bularni? Savdosi 57 dan bo'lyapti. 5 million 700 ming so'mdan savdosi bo'layotgan ekan mana sigirlar tanalariga. 5 million 700 dan. Degan aka bu tana? 60 bo'lib qoldi. Savdosimi? Savdosi. 6 milyon 300 bin so'm savdosi bo'lyapti. Aytilishchi aka buni? 7 million deyapman. 7 million baho qo'yilyapti. 6 million 300 savdosi bo'layotgan ekan shu tanaga. 6 million 300. Nomer aytamizmi aka? 93. 93lik 598. 598. 84 34. Ismingiz kim deydi aka? Salohiddin aka. Manzil qayer? To'doqishloq. To'doqishloqdan. Olovchilar bo'lsa bemalol. Aka? 45 savdosimi? 4.5 million bo'layotgan ekan mana savdosi. Aytilishchi? Aytilishi 5. 5.5 million baho qo'yilyapti. 4.5 million savdosi bo'layotgan ekan buzovga. Mana tanaga. Oluvchilar bo'lsa mana. Qarshiyapsiz buni tanani? Sotmayman deng, mayli. Hech kim xafa bo'lmas. 7.5 million. 7.5 million deyapsiz? Savdosi bo'ldimi aka? Savdosi 6.5 million bo'layapti. 7.5 million aytilyapti. 6.5 milliongacha savdosi bo'layotgan ekan. Tug'magan aka oldi. Tug'maganmi? Tanar ekan o'g'li. Aka, mana shu mana tanalarga 13 million aytilyapti ikkovga. 12.5 mana savdosi bo'ldi deyapti. 13.5 million baho qo'yilyapti shu tanalarga. Bu tana 7 million baho qo'ydik, 6.5ga so'radi. 7.5 million baho qo'yilyapti, 6.5 savdosi bo'layapti. Tug'maganmi aka buni? Tanalarda. Mana 6.5 million savdo bo'lib qolyapti. Qanchada bo'ldi ekan aka bular tanalar? 5 million 800 dan 1 tekis. Savdosi qancha bo'ldi aka bularni? Savdo 5 million 200 ming so'mdan donasiga savdosi bo'ldi deyapti mana. Nomer ayting, qo'yib qo'yamiz. 94lik 113 21 30 31. Ismingiz kim deydi? Asadbek. Asadbek, qayerdansiz? Macha qishloqdan. Oluvchilar bo'lsa mana bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Izi bor deyapti. Bizni kanallardan kelganda kelishtirib chiroyli qilib beriladi. Degan o'tana. 4.5 savdo qancha bo'ldi? 4.5 savdosi bilan. Savdosi 5 million narxi aytilyapti. 4.5 million savdosi bo'layotgan ekan shu tanak. Qanchayapsiz buni? 9 million so'radi ekovni. Ekovni bir joyga 9 million. Ekovni bir joydan 9 million so'radi deyapti mana. 9 million. Olga tarif qo'yaman. Qancha bo'lib qoldi ekan aka bu? Buni 52 so'rayapti. 52? 55 so'radi. 55. Qaysi sotildi aka, baraka bo'ldi. Qanchaga ketdi? 53. 53 ga baraka bo'ldi mana. Savdosi bo'ldi deyapti mana. 53 ga. 5 million. 61 ga bermadingiz? 61 ga berilmadi. 6 million 100 ga. Baho qancha aytilyapti? 65. 65 baho aytilyapti mana. Tanaga. Qo'ldi ekan aka bu buzov. Turardimi? Turishni 4 so'rayapti. Bu 3 million 600. Bu 4 million, bu 3 million 600. Savdosi qancha baho qo'yilyapti bularga? Buna 4.5 million. Bunga 4 million, bunlarga 4.5 million qo'yilyapti ekan bahosi. Qanchadan bo'lyapti tanalar? 5 million 700 so'rayapti buni. Qancha baho qo'yilyapti? 14. Uchovgami? Bular 5.5 milliondan donasi. Savdosi qanchami? 5 million 100 dan. 5 million 100 dan so'rash bo'lib kelgan tanani. 5 million 100 dan donasiga. Bu qanchadan bo'ldi aka bu buzovlar? 37 ga 42 bo'lyapti. 32 ga 42. 37 ga. Bu 37 da, bu 42. Savdosi. Qancha baho qo'yilyapti bularga? 45 4. 45 ga 4 qo'yilyapti ekan mana. Nariga 45, bu 4 million. Baho qo'yilyapti. Qanchilayapsiz buni, bu tanani? Ekovi bir joyda. Aha. 15 dan qilyapti. Ekovi bir joyda 15 million savdosi bo'ldi. Qancha baho qo'yilyapti bunga? 15 million. 15. Yo'q, bermayapti. 15 ga bermayapsiz.
Aytilishini qancha qo'yadingiz bularga? Bilmadim, shuna tepa bo'lsa beraman. Undan tepa bo'lsa beraman. Qancha so'rab qoldi bozor oxir narxi? 15 kg. Yo'q, boshqalar qanchadan so'rayapti? Qancha so'radi? 5.5 milliondan so'rayapti. 5.5 milliondan so'rayapti. 5.5 milliondan oxir narx bozor so'rab qoldi deyapti. Salom yollaysizmi bu? Rossiyadagilar bir salom yollaysizmi? Ha. Ana aka salom yollayapti mana. Erta choradan. Kepkani ko'taring sana. Erta choradan. Ha, salom yollayapti mana aka. Hammani salom. Xo'p, salom. Shohidan jo'natib beriy. Ha. Rahmat. Qancha bo'lib qoldi ekan buni? 62 bo'ladi. 62. 62 savdosi bo'lay ekan ekan 6200. 6200 savdosi bo'lib qoldi deyapti. Qancha bo'lib qoldi bu tana? Siz olayotgan men molingiz olayapman. 53 savdosi bo'lyapti. 53 savdosi bo'lyapti. Baho qancha qo'yilyapti bunga? 55 ming so'm. 55 baho qo'yilyapti. 53 savdosi bo'lib qoldi deyapti. Buni 6 million aytilyapti, 5 million savdosi bo'layotgan ekan mana shu tonaga. 5 million. Ular 5 dan deyapman. Aha. 5 dan deyapman, 46 ming so'mda bo'lyapti. Hammasi urg'och bularda. Choyim urg'och. Urg'och. 5 milliondan aytilyapti. Savdo bo'ldimi biroq shu? Yo, 46 dan bermadim. 4 million 600 ming so'mdan savdosi bo'ldi deyapti ularga. 4 million 600 ming. Mashtalarga 4 million 600 dan savdosi bo'ldi deyapti. Qancha bo'lib qoldi aka bu kicha? Bu 5 million 200 so'rayapti. O'zim 4 million deyapman. 5 million 200 aytilyapti, 4 millionga tushiryapti. Bo'ladi. Qanchalar bo'lib qoldi? O'kicha qancha bo'lib qoldi? Kerak emas. Sizni olmayman aka. O'kichani 6.5 deyapti. 6.5 da? Ha, 6 savdosi bo'lyapti. 6 million savdosi bo'layotgan ekan. Sizga qancha bo'lib qoldi aka? 6 million baho qo'yapti. 6 million? Ha. Qancha bo'lib qoldi savdosi? 58. 5 million 8 savdosi bo'ldi deyapti. 65? 6 million 500 bo'lyapti mana savdosi. Bahosi qancha ekan mana? Bahosini qancha qo'yildi? 7 million baho qo'yilyapti, 6 million 500 savdosi bo'layotgan ekan shu kichaga. Qancha bo'lib qoldi ekan aka bu o'kichilar? Ha? 46 mana bu. 46 bo'layotgan ekan mana. 4 million 600 ming so'm. Bu qancha bo'layapti savdosi? Ha? 12 bo'layapti. 6 million 200. Qancha baho qo'yilyapti bularga aka? 7 dedi. 7 million narga bo'layapti. Buchi? 5.5 million mana qo'yilayotgan ekan bahosi. Qancha bo'lib qoldi ekan aka? 5 million 800 so'rayapti. 5 million 800 savdosi. Qancha aytilyapti aka bunga? 62 million. 62, 6 million 200. Bu qancha bo'lib qoldi ekan bu kichak aka? Bundaylar bo'lganmas, berilib turibdi. Qancha? 7 million. 6 million 200 savdosi bo'layotgan ekan mana. 7 million baho qo'yilyapti shu kichaga. 7 million baho qo'yilyapti. 6 million 200 savdosi bo'layotgan ekan. Barakani bosing, qancha bo'ldi savdosi? Bermakan nomart 12.5 deb, lekin 1.5 million ham qaytib bermakan. 12.5 million savdosi bo'ldi deyapti. Bor barakan. Og'irmay bergin. Bo'l ko'tarib qo'y. 11 11 million savdosi bo'layotgan ekan, 12.5 million baho aytilyapti shu kichaga. 11 million toza sanayapti mana. Barakani bosing. 11 million mana. To'g'ri kelmayaptimi? Men ham bilaman. To'g'ri kelmayaptimi deyman? 11 million. To'g'ri kelmayapti 11 millionga. 12.5 million. 12.5 mana aka. Aha. O'kichalar qanchadan bo'ldi ekan aka? 6 million 800 bo'lyapti savdosi. Bu 6 million 800 bo'lyapti savdosi. Buchi? Bu 62 bo'lyapti. 6 million 200 ming so'm bo'lyapti buni savdosi. Buchi aka? 6.5 million savdosi bo'layotgan ekan mana bu bilan. O'zaksa. Qancha bo'lib qoldi aka? 6.5 deyapman, 52 so'rayapti. 52 so'rayapti. 6.5 million aytilyapti. 5 million 200 so'rayapti mana. 5 million 200. Bo'lib qoldi ekan aka bu kishi. 700 milliard ekan. 13 million 700 dan bo'lyapti. Ekovi. Ekovimi? Ekovi 13 million 700 savdosi bo'lib qoldi deyapti. Baho qancha qo'yilyapti aka? Bahosi? 14.5 million baho qo'yilyapti mana. Qancha bo'lib qoldi ekan bu kishi? 7 million 200 gacha so'rayapti bozor. Qancha baho qo'yilyapti? 8 million. 7 million 7 million 200 gacha bozor so'rayapti mana narxlarni.
savdosi bo'lib qoldi deyapsiz. 7 million 200 7 million gacha. Qancha bo'lib qoldi aka bu kishi? 12 deyapsiz. 12 million deyapsiz. Savdosi qancha bo'lib qoldi oxirida? Ha? 1.5 million. Savdosi 1.5 million gacha bo'lyapti. Necha yosh ekan bu? Yosh nechida aka buni? 2dan tushyorgan. Tushyorgan deyapti mana. Mana shuni ko'rsatib o'tdim. Nomer aytamizmi aka? 88lik 498 0802. İsminiz kim deydi? Artur. Kim? Artur ismi. Artur. Qayerdansiz? Saytovdan. Oluvchilar bo'lsa bemalol. 11.5 million aytilyapti. Mana 11 milliongacha toza bozor so'rayapti shu kichaga. Mana bozor deb qoldi. Ikkita ho'kiz 26 ga sotildi mana. 26 ga. Qancha dam olayotgan ekan aka? Sotilyapti. 13 bilan 200 dan mana shu bilan sotilyapti. 13 bilan 200 dan bo'lyapti. Ikkovi 25.5 ha? Ha, ko'rdimi? 25.5. 25.5. Ular qanchadan deyapti? Buni mana bu ikkalasi 22 million deyapti. Ekovi 22 million. 22.5 million bo'lyapti mana shu qizlar. Katta katta. Mana talabgorlar chiqyapti, dehqonlar mana uydan sotilsin deyapti. 8 bo'layotgan ekan qora. Mana bu qancha baho qo'yiladi? 11 million baho qo'yiladi. 11 million savdosi bo'layotgan ekan mana. 11 million. Ho'kizlarim. Yemeganmi aka bular? Boqilganmi? Yo'q, boqilish kerak. Boqilish, boqmoq mollarda mana.